Assalomu alaykum, hurmatli Shovshuv TV kanalining kuzatuvchilari. Sizlar bilan men Jamshid Ismatov va Mahmuddin Yaxshiyev do'stlar. Ko'chada sarson bo'lgan otasi tashlab ketgan 4 ta qiz mavzusida sizlarga video chiqargan edik. Birinchi videomiz mana shu Donaxol opani ichidagi dardlarini eshitdik va juda ko'pchilik inson o'sha kishini erini topinglar va erini ikkinchi tomonda ham eshitinglar. Ketgan safar mana bu yerda sizlarga bo'lgan voqeani ko'rsatdik. Juda ko'p insonlar erida ayib yo'q, xotinida ayib, kimdir erida ayib, xotinida ayib yo'q deb bu mavzu 50 ga 50, ya'ni ikki tomonlama juda ham kommentariyalarda 3000 dan ziyod kommentariya yozildi. Hamma har xil gap gapirdi. Lekin do'stlar, men birinchi chiqargan videomni sizlarga taqdim etganimda erini topinglar, eri unaqa, eri bunaqa deb gaplar bo'lgandi. Lekin erini olib kelib mana bu yerda qizlari bilan yuzma-yuz gaplashtirganimda yo'q, endi xotini yomon, eri bo'lmaydi degan gaplar bo'ldi do'stlar. Men faqat sizlarni iltimoslaringizga ko'ra Jamshid mana shu mavzuni oxirigacha olib boring, erini toping, erini ham ichidagi gaplarni olib chiqing deganliklaringiz uchun men mana shu mavzuni olib chiqdim, sizlarga ochiqchasiga ko'rsatdim. Har xil kommentariyalar yozilyapti. Va bugun Dona xolapa mana shu mavzu haqida juda ko'pchilik buni ko'rgan, juda ko'pchilik Dona xolapa bilan gaplashgan va Dona xolapa bizga bugun telefon qilib, bir kelingizlar, bir ikkita gaplarim bor deganligi uchun do'stlar, mana shu xonadonga yana keldik va o'tgan safar mana shu birinchi chiqargan videomizda akokalarimiz hamda opa singillarimiz, ayniqsa musofir yurtda yurgan akokalarimiz bizga o'zini qo'lidan kelgancha kimdir 50 rubl, kimdir 100 rubl, kimdir 200 rubl tashlab ozgina pul yig'ilgan ekan. Men keyin Dona xolopaga aytdim, Dona xolopa, mana shu ozgina pul yig'ilibdi sizlarni kartalaringizga, o'sha pulga produkta qilib olib beraylikmi deganimda, yo'q, o'zimiz o'sha narsani olamiz. Bu yog'i yangi yil kelyapti do'stlar, yangi yilda bir chiroyli dasturxon qiladi. Mana hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, pulini ham olib keldim. Hozir mana shu o'zini omonatini o'ziga topshirib ketish uchun men bugun kelib, mana shu mavzuni yopish maqsadida keldim do'stlar. Meni qo'llab-quvvatlaydigan aka-ukalarimiz hamda opa-singillarimiz, sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Mana shunday oilalarga kelganimda meni orqamda tirgak bo'lib, men bilan hamjihatlikda suyanchiq bo'lib turganlarga qo'lim ko'ksimda kattakon rahmat. Biz xalqni murojaatini bizdan bir umid bilan bizga bir murojaat qilgan insonni albatta kelib o'rganishimiz kerak. Yo, sen paloncha qishloqda turasan, men u qishloqqa bormayman. Sen paloncha viloyatda turasan, men u yoqqa bormayman degan gap yo'q do'stlar. Qo'limizdan kelgancha, chunki sizlar meni qo'llayapsizlar. Sizlar nima desalaringiz, o'sha ishni qilib kelayman shu paytgacha. O'zimdan o'zim ish qilayotganligim yo'q. O'tgan safar ham shu otasini topib, yuzma-yuz qilinglar deb juda ko'p inson so'ragani uchun bu videoni chiqardim. Bo'lmasa men chiqarmasdim. Ikki tomonni ham o'rgandik va bugungi bizni ko'rsatadigan videomiz juda ham nima desam bo'ladi, zo'r video bo'ladi. Faqat videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Qani unda Bahodir opani chaqiramiz-da, opa bilan ochiqchasiga gaplashib olamiz. Dona xolapa? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Kelayotgan bayramlar bilan. Yaxshimi? Ilohimin, mana shu uylarda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Nimaiki niyat qilgan bo'lsalaringiz, niyatlaringizga yetib, mana shu 4 tala qizingizni yaxshi voyaga yetkazib, o'zlarini joylariga ison-omon yorug' yuzlar bilan uzatishingizni Allohdan so'rab qolamiz. Allohu akbar. Dona xolapa,
Mana kecha telefon qildingiz. Bir kelib ketmasangiz bo'lmaydi. Bizni bir ikkita sizga aytadigan gaplarimiz bor dedingiz. O'tgan safar mana eringiz bilan, o'zingiz bilan chiqargan videolardan keyin har xil mana shu kommentariyalar, har xil gap so'zlar bo'lganligi uchun bugun bizni telefon qilib chaqirdingiz. Mana keldik. Endi opa salgina qattiqroq gapirasiz. Ovozingizni o'tgan safar ko'pchilik eshitmabdi. Bu ayol ichida nima gaplardi? Biz eshitmadik dedi. O'shanga opa ichingizda nima gaplar bo'ldi? O'tgan safar eringiz bilan kelib ketgandan keyin qanaqa biz videolar bo'lgandan keyin qanaqa gaplar bo'ldi? Mahalla ko'y nima dedi? O'shalar haqida va bundan keyin nima bo'ladigan bo'lgan aniq, tiniq va ravon qilib xalqimizga tushuntirsangiz. Meni qaynalarim Rossiyada ikki qaynim turadi, yashaydi, ham shaxta xizmat qiladi. Yanga bu ishni bekor unday chiqaribsiz. Bizlar o'zi sizga yordam berib, yerdan uy olib berib chiqarmoqchi edik, ko'chirmoqchi edik. Men sizga lafz qildim dedi. Erkakcha so'zim dedi. Murojaat telefon qildi. Opa, misolga sizlar birinchi marotaba menga murojaat qilib, mana shu yordam so'ragansizlar, to'g'rimi? Boquvchim yo'q, o'zim operatsiya bo'lganman. 1 yil oldin operatsiya bo'lgan ekansiz, yanvarda 1 yil bo'lar ekan. Xo'jayinam, mana 4ta qizim bilan qiynalayapman, men biron joyda ishlamayman dedingiz. Biz qo'ldan kelgancha yordam beramiz dedik. Va undan keyin mana shu xo'jayiningizni bordik. Haqiqatan ham o'sha yaxshi joyda yashar ekan, kottejda. Sizlar mana bunaqa ahvol. Men o'tgan safar mana shu narsaga achinib gapirdim. Lekin o'tgan safar mana shu xalqqa men o'sha xo'jayiningiz yashayotgan uy bilan bu uyni ko'rsatganimda odamlar yanada boshqacha kommentariya yozgan bo'lardi. Men ham uni ikkinchi oilasi shariy nikohda ekan. Hech qanaqa zaksi yo'q ekan. Faqatgina xo'jayiningizni siz bilan zaksi bor ekan. Bu o'zim topganimda alimentni to'layman dedi. O'sha kuni ham mana o'zingizni guvohligingizda qo'limdan kelgancha bularni o'zim qarayman dedi. Uy ham qilib beraman dedi. Va'da berdi misolga. Va'da berdi, biz bo'ldi. Boshqa biz nima xo'jayiningiz bilan yo siz bilan boshqa mavzularni olib boramiz. Bugun kelganimiz mana shu ikkala tomonda chiroyli qilib, mana o'zlaringiz kelishib olgan holatda chiroyli uy qilib beramiz degan bo'lsa, o'sha qaynukalaringiz biz xursamiz. Shu mavzuni olib chiqib, mana sizga o'zlari tomonidan uy qurib bersa, xalqimizdan duo qiladi, Xudo xohlasa, sizlarda ham yashashlaringiz yaxshi bo'lib ketadi. Bu mavzuni orqasidan sizlar yaxshilikka ishlaringiz bitdi. Biz shunga xursamiz. Mana shu musofirda sizga yordam bergan, qo'lidan kelgancha o'zini hissasini qo'shgan insonlarga nima degan bo'lardingiz, opa? Shu musofirda yurgan aka-akalarim, opa-singillarimga bu hamma joyda bo'layotgan narsa, men uzrimni so'rayman. Meni qizlarimga shunchalik yordam berganlaringiz uchun sizlarga bir umr minnatdorman. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Sizlarga katta rahmat. Opa, mana bu yerda mana shu sizlarni o'sha kartalaringizga tushgan pullar, mana bu pul sizga. Biz hozir sizga telefon qilib, mana shu pulga produkta qilib kelaylikmi degandik, siz aytdingiz, "Yo'q, shu pulini bering, o'zim ularga kerakli narsalarni olib beraman" deb. Chunki bu sizlarning omonatlaringiz. Bu sizlar uchun kelgan pul. Men kattadan katta rahmat aytmoqchiman o'sha menga shu yordam bergan insonlarga, shu bolalarimga shunchalik yordam berganlaringiz uchun katta rahmat sizlarga. Sizlarga Xudodan qaytsin. Qizlaringizga kerakli narsani olib berasiz, yangi yilga chiroyli dasturxon qilib berishga hammasiga yetadi. Faqatgina mana shularda qizlaringiz shu dasturxon boshida chiroyli qilib, duo qilib, mana shu musofirdagilarga, ishlariga rivoj tilab, akalariga, opalariga bir chiroyli duo qilib qo'ysa, bizni ham yuzimiz yorug' bo'ladi, biz ham xursand bo'lamiz. Mana shunday oilaga qo'limizdan kelgancha bir arzimas yordamimiz bo'ldi-da bu. O'tgan safar videomizdan keyin mana bugun kelsak, mana shunday rezultat sizlarga o'zlari xo'jayiningiz ukalari Rossiyada ekan, o'shalar videoni ko'rib, erkak kishini baribir ozgina bo'lsa ham g'ururi, oriyati bo'ladi. O'sha videodan keyin jiyanlarim ko'chada qolmaydi. Yanga, endi video chiqarib yoki boshqa joylarga murojaat qilib yotmang.
bizni o'zimiz sizga uy qilib beramiz, buni sizga aytmay yuruvdik, surpriz qilamiz deb shunday degan bo'lsa, ulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Biz mana chiroyli qilib mana shu mavzuni yopish uchun keldik, opa. Bizni ishimiz shu. Bir xil joyga borib mana shu video qilamiz, boshqa qilamiz. Undan keyin ishimiz yaxshilikka hal bo'ladi. Biz faqat oddiy mana shu xalq bilan ana sizda yoki boshqa qiynalgan oilalarni o'rtasidagi bir sababchi insonmiz. Bizga mana shu qilayotgan ishimizga mana shu aka-ukalarimiz hamda opa-singillarimiz duo qilib, chiroyli qilib bizni oxirigacha yetinglar mana shu mavzuni desa, biz qo'ldan kelgancha harakat qildik va men bugun opa juda ham xursandman, Xudo xohlasa tez kunlarda mana bunaqa holatda emas, yangi uylarga kirishlaringizni men hamisha har videomda aytaman, musofirlar mana shunday qo'llab turibdi, Alloh rozi bo'lsin. Baribir mana qaynukalaringiz ham hozir musofirchilikda ko'rib, mana shu videoni ko'rgan bo'lsa va ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Mana shunday yangangizga va to'rtta jiyanlaringizga o'zlaringizni oilalaringizdan orttirib shu uyni qilib berayotgan bo'lsalaringiz, biz juda ham xursandmiz va biz o'zimizni ishimizni qildik va video chiqqandan keyin mana shunday uyga Xudo xohlasa yanga kirasizlar. Sizlarga ham kattadan rahmat. Shunday menga shuncha yordam berganingiz uchun minnatdorman. Bizdan kamchilik yo'qmi? Yo'q, yo'q, sizdan kamchilik yo'q. Xudo xohlasa hali yana mana shu qizlaringiz yangi uyga o'tgandan keyin ham kelib, xonlaringizdan xabar olib, qanday yashayapsizlar? Albatta, qo'limizdan kelgancha, nima? Bir kun kelib vaqtimizni ajratib, kelib xabar olib ketamiz. Xo'jayiningizni ham o'tgan safar aytgan gaplari, misol gap hammasi bu oilaviy, o'zlaringizda, ichlaringizda bo'lgan gaplar. Xudo xohlasa qizlaringiz katta-katta o'qishlarga kirib, mana to'y hasham bo'lgan payti kelib biz qanday xizmat bo'lsa, qo'limizdan kelgancha xizmat qilamiz. Endi bitta bizga duo bersangiz. Sizdan da endi men. Yo'q, endi bitta chiroyli bizni qilayotgan ishlarimizga, chiroyli mana shu xalqimiz beryapti juda ko'p ishlarimizga. Siz ham endi yolg'iz ona ekansiz, chiroyli bitta duo qilib bersangiz juda ham yaxshi bo'lardi-da. Alloha amin. Sizlarga shunday onalaringizga, ishlaringizga rivoj. Hamisha shunday ishlaringiz borardan kelsin. Bizlarga shunchalik ino qilganlaringiz uchun bir umr rahmatimiz aytib, oilalaringizda hamisha barakatli bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Mayli opa, bizlar bo'lmasa qaytdik asta. Mana do'stlar, bu oilani ham ishini yaxshi o'z yakuniga yetkazdik. Sizlarga kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Endi do'stlar, biz hozir mana shu Samarqand viloyati Nurobod tumanidan Samarqand viloyati Pazdarg'om tumani Ozodbekning oilasiga qarab yo'l olamiz. Faqat bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Tez kunlarda biz sizlarga juda katta-katta loyihalarimizni va mana shunday oilalardan holidan xabar olish loyihalarimizni olib borishga va'da beraman. Unda bugungi videomiz agar sizlarga yoqgan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyada o'z fikr-mulohazalaringizni kutib qolaman. Qani unda ketdik.